الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. الله تعالى جاء حمد سنالر پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم جاء سلاملر وسلواتلر بولسن. U kunda biz ularning og'izlarini muhrlab qo'yamiz. Bizga ularning qilgan ishlari haqida ularning qo'llari so'zlaydi. Oyoqlari guvohlik beradi. Dahshatlarga to'la bunday kunda mazkur osiylarning jinoyatini fosh qilish, ma'siyatlarini isbot qilish uchun na talashib tortishishga va na guvohlar olib kelishga hojat yo'q. Ularning bu dunyoda yolg'on gapirishga o'rganib, odatlanib qolgan og'izlaridan turli yolg'on va behuda gaplarni eshitishga ehtiyoj yo'q. Bu kunda Alloh taolo ularning og'izlarini muhrlab qo'yadi. Tillari soqov bo'lib qoladi. Shundan keyin ularning boshqa a'zolari gapira boshlaydi. Ularning ziddiga, ularga qarshi guvohlik bera boshlaydi. Har bir kofirning bu dunyoda nima amallar qilganini o'z qo'li gapiradi. Oyog'i va terilari bunga guvohlik beradi. Butun xaloyiq o'rtasida "Ey falonchi, Allohning huzurida turishga hozirlan" deyiladi. Gunohga botgan insonni olib kelib, "Ey bandam, qilgan mana bu gunohlaringni eslaysanmi?" deydi Alloh taolo. Banda, "Yo'q, aslo men bularni qilmaganman" deydi. Va ajab. Alloh taolo unga qilgan gunohlarini eslatib tursa ham, u bulardan tonib, inkor qilib o'tiribdi. Shunda Alloh taolo, "Mening bunga guvohlarim bor" deydi. Alloh taolo uni qilgan mana shu gunohlari uchun to'g'ridan to'g'ri do'zaxga, olovga uloqtira olmasmidi? Nega unga "Mening bunga guvohlarim bor" deydi? Vaholanki amr o'zining amri, yaratgan narsalar o'ziniki, barcha mulk o'zining mulkidir. Albatta Alloh taolo bunday qilishga qodir. Lekin buni biror bir uzr qoldirmaslik uchun qiladi. Iso alayhissalom o'zining qavmi haqida Alloh taologa xitob qilib shunday deydi: "Agar ularni azoblasang, ular sening ojiz bandalaring. Agar ularni mag'firat qilsang, albatta sen o'zing qudrat va hikmat egasidirsan." Demak, Alloh taolo bandasiga "Ey bandam, mening bunga guvohlarim bor" deydi. "Senga farishtalar, odamlar, kechagina uyalmasdan, tortinmasdan ustida gunoh qilib yurgan zamin guvoh bo'ladi. Shuningdek, payg'ambar ham guvoh bo'ladi" deydi. Shunda "Men boshqa guvohlarga rozi emasman. Guvohlar o'zimdan bo'lishini xohlayman" deydi bechora banda. Shunda Alloh taolo uning og'ziga muhr urilishini amr qiladi. Uning boshqa a'zolari gapirib, unga qarshi guvohlik bera boshlaydi. Uning qo'li, oyog'i, quloqlari u ko'zlari gapirib unga qarshi guvohlik bera boshlaydi. Banda a'zolari va terilarini gapirganini eshitgandan keyin unga gapirishga izin beriladi. U terilariga qarata "Yo'qolinglar, daf bo'linglar, sizlarni himoya qilaman deb shuncha harakat qilgandim" deydi. Terilariga "Nega bizga qarshi guvohlik berdinglar?" deganida terilari "Bizlarni barcha narsani so'zlatgan zot Alloh taolo so'zlatdi" deb javob berishadi. Imom Muslim Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar: "Biz payg'ambar sollallohu alayhi vasallam huzurlarida edik. U zot kuldilar. So'ngra
nimadan kulganimni bilasizlarmi? Deb so'radilar. Biz Alloh va Rasuli biluvchiroqdirlar deb javob berdik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qiyomat kunida bandaning Parvardigori bilan tortishishidan kulyapman deb javob berdilar. Ey Rabbim, meni zulmdan saqlamaganmisan dedi. Alloh jalla jalaluhu ha saqlaganman deb javob beradi. Banda men o'zimga qarshi faqat o'zimdan bo'lgan guvohligini qabul qilaman dedi. Alloh taolo unga aytadiki, bugungi kunda sening ziddinga o'z joning, o'z nafsing yetarli guvohdir. Kiromu katibin amallaringni yozib borgan farishtalar guvohlikka yetarlidir dedi. Shundan keyin uning og'zi muhrlanadi. A'zolariga gapiringlar deyiladi. Ular nimalar qilgani haqida gapirib aytib berishadi. Shundan keyin unga gapirish imkoni beriladi. U a'zolariga qarata yo'qolinglar, daf bo'linglar, sizlarni himoya qilaman deb shuncha harakat qilgandim dedi. Yana Imom Muslim Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilgan uzun bir hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam jumladan bunday deganlar. So'ngra uchinchi shaxsga ro'baro bo'ladi va sen nima deysan deb so'raydi. U men sening bandangman. Senga, payg'ambaringa, kitobingga iymon keltirdim. Ro'za tutdim, namoz o'qidim, sadaqalar berdim deb iloji boricha maqtovli so'zlarni aytadi. Shunda Alloh taolo unga qarata sening ziddinga guvohimizni yuboraylikmi dedi. U ichida unga qarshi kim guvohlik berishi mumkinligini o'ylab turganida og'ziga muhr osiladi. Uning soniga sen gapir deyiladi. Uning soni, go'shti va suyagi nima amallar qilganini aytib beradi. Ana shu munofiq kimsadir. Bu ish uning uzri o'zi bilan bo'lsin deb qilinadi. Ana shu odam Allohning g'azabiga uchraydigan odamdir. Ibn Jarir at-Tabari keltirgan rivoyatda Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu quyidagilarni aytib bergan ekanlar. Qiyomat kunida mu'min kishini hisob-kitobga chaqiriladi. Parvardigori unga qilgan amallarini o'zaro ikkovlari biladigan qilib ko'rsatadi. Banda: "Ha Rabbim, qiluvdim. Qiluvdim. Qiluvdim" deb gunohlarini har birini tan oladi. Shundan so'ng Alloh taolo uning gunohlarini mag'firat qilib berkitadi. Yer yuzidagi biror bir mahluq u gunohlarini birontasini ham ko'ra olmaydi. Yaxshi amallari esa ko'rinib turadi. U odamlar barchasi yaxshiliklarini ko'rsaydi deb orzu qiladi. Shuningdek, kofir va munofiqni ham hisob-kitobga chaqiriladi. Parvardigori unga ham qilgan amallarini ko'rsatadi. U qilgan amallardan tonadi, inkor qiladi va aytadiki: "Yo'q, sening izzating ila qasamki, farishtalar men qilmagan ishni menga yozib qo'yibdi" dedi. Farishtalar: "Falon kuni, falon joyda shundoq qilmagan edingmi?" deb so'rashganida: "Yo'q, aslo. Izzatingga qasamki, ey Parvardigorim, men bularni qilmaganman" deb tonib turib oladi. Shunda Alloh taolo uning og'ziga muhr bosilishini amr qiladi. Menimcha, eng avval uning o'ng soni gapiradi deb Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu: "Al-yawma nahtimu ala afwahihim va tukallimuna aydihim va tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun" oyatini tilovat qilgan ekanlar. Azizlar, kundalik hayotda har bir kishi, xoh u yosh bola bo'lsin, xoh o'quvchi yoki ishchi bo'lsin, xoh qo'lida hukmronlik, mol davlati bo'lgan amaldor kishi bo'lsin, bulardan hech biri o'z o'rtoqlari oldida yoki sinfdoshlari yoki kursdoshlari yoki hamkasblari
yoki mahalladoshlari oldida izza bo'lishni, obrusi to'kilishini aslo istamaydi. Qiyomatdachi? Kim bunday sharmandalikka rozi bo'ladi? Alloh barchamizni ikki dunyoda ham sharmanda bo'lishdan o'zi asrasin. Wallohu a'lam va sallallohu va sallama ala nabiyyina Muhammad.